Mana Rossiya uchun, bolalar uchun she'r. Nafaqaga chiqsang, bor bo'lsa mansabi xizmat, ziyodadir izzati hurmat. Do'stim asli qadri qimmat, nafaqaga chiqsang bilasan. Hozircha davralar shohsan, o'g'lingning suyangan tog'isan, kimnidir mevali bog'isan, nafaqaga chiqsang bilasan. Savol bo'lib qolar so'rog'ing, qizim edi endi qulog'ing, televizor ustida o'rtog'ing, nafaqaga chiqsang bilasan. Qani buyruq bergan ovozlar, sen qo'rqingan maxsus qog'ozlar, xushomadga o'sha shovvozlar, nafaqaga chiqsang bilasan. O'tgan kunlar misoli ertak, qorovulsan tunlari sergak, nevaraga bo'lsa ermak, nafaqaga chiqsang bilasan. Daryo eding oqmay qo'yasan, pista bodam chaqmay qo'yasan, kampirga ham yoqmay qolasan, nafaqaga chiqsang bilasan. Gar bo'lsang fozili olim ahad, alam qilar yana bir holat, o'g'il qizing qilar nasihat, nafaqaga chiqsang bilasan. Bayram kelsa jon so'ra, kimlarni kutarsan halak, pochtalyonda hatto yo'q darak, nafaqaga chiqsang bilasan. Shukur qilib Qodir Xudoga, tinchlik tilab yorug' dunyoga, qo'lini ochib har tang duoga, nafaqaga chiqsang bilasan. Ey, rahmat. Mana Bo'z tog'amiz. Yana bitta. Rahmat. Yana bitta zo'r bo'ladi, Rossiya haqida Nima eshitamiz. yozib beraymi, kulgiling?